Assalomu alaykum obunachilar. Bizlar yana bir ishimiz yakunladi. Xudo xolasa bu ishimiz Qilchoyda bo'ladi, Moskvada. Mana shunday tunikofon xizmatini qilib berganmiz. Bu chertamiz 3 ga bo'lingan. Mana shunday bo'lib qilingan. Kimga shunday xizmat kerak bo'lsa, pastda raqamga telefon qilarsa bemalol. Murojaat uchun telefon nomerini yozib qoldiramiz. Oldingi bortlarni ham cho'tka etib, liniyada qilib berganmiz, mana. Bu yon tomondan ko'rinishi, chap tomonni chertayimizdan. Shunday galogenning aylanasini tortmush shunday kombinatsiyadan qilib berganmiz. Yulduzchalar kombinatsiyadan qilganmiz buni. Bu chertamiz uyga kiraverish. Mana shunday eri. Dial bitkadan kichkina etib, o'zini yarasha etib bortdan qilib berdi. Stoykalarni ham qoplab berganmiz. Stoykalar. Men oq bo'lsin dedi, shu oq setdan qilib berdik bu. Bu chertamizning o'ng tomonidan ko'rinishi. O'ng tomoniga liniyada qilib birga bir qilib berganmiz. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda raqamga telefon qila olasizlar bemalol. Videoga birdan like bossangiz esdan chiqmasin. Rahmat hammaga.